Shu to'g'risini aytsam, men sevadigan qizga juda ham o'xshab ketar ekan. Aytgancha, qizning ismi nima ekan, so'ra. Ismi shariflar nima edi? Marfa Vasilevna. Ismi nima ekan? Nima dedi? Sizga nima, siz uxlang, hech ishingiz bo'lmasin. To'xta. Meni maqtab qo'y, men kimman? Men sizga aytsam, bu bola aqlli, dono. Bu bolaga Uyat bo'lmas ishton kiymay yursa ham, uyat bo'lmas ishton kiymay yursa ham, toycha bo'lib chopib yurgan to'y bola, shirin bola. Men qarang, birodar, restoraningizni alohida xonasi yo'qmi? Kayfing oshib qopti-yu, og'ayni. Chohni ishga aralashma. Nimalar deyapsan? Qizni qara arazlab qoldi. Voy, bizni arazladingizmi? Arazlamang jonim, siz arazlama. Osma, osma qo'yay shu qoshingizga. Yurak tuyg'ularim aytaman.